Paxtani центр ida. Bizga aytish bo'yicha 220 tok, yana 3 faza toklari bilan, simlar bilan документальный hammasi o'tgan ekan. Mana shu sizga ko'rinish, binoni ko'rinish qismi. Qarang, yerni tekisligini qarang. Ey, sizga shunaqa zo'r lokatsiyadan ko'ryapsizmi? Archa, xohlasangiz dacha qilib ishlating, xohlasa bir firma yoki ishlab chiqarish, bir choyxona bizneslarni qilsangiz ham bo'ladi. 80 sotik stadionlari bor. Novvoyxona, somsaxona, magazin, mana yerda kabinalar. Xohlasangiz mini to'y qilib yuborsangiz ham bo'ladi, mini to'y. Lekin ishoning, arzimagan pul. Sotigini 3,5 ming dollardan gaplashib qo'ydim. Yana astoydil oladigan bo'ladigan bo'lsangiz, kelib egalar bilan gaplashadigan bo'lsangiz, sunnatiga o'tib beradigan joylari bor. Puldan ozgina sizda muammo bo'ladigan bo'lsa, berganingizni berasiz, qolganini bank orqali, shartnoma orqali qilib olsangiz ham bo'ladi. To'lov har xil usulda bo'ladi. Muammo nima deysiz? Mana qarang. Voy, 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 voy. Mana sizga tog', mana sizga piramida. Xo'p, mana yerdan bostirmalar bor ekan. Bu tomondan kabinalar tushgan 12 ta xonaga, akfalari полный yangi qo'yilgan. Bu tomondan novvoyxona, magazin, stadion, mana o'rta chuqur turgan joy, basseyn qilamiz deb egalari aytishgan ekan, plan bo'yicha hozir vaqtinchalik to'xtatib qo'yishgan ekan. Вот, ko'ryapsizmi? Mana shu yerni boshidan bu yerni boshigacha sizni territoriyangiz bo'ladi, sizga qarashli bo'ladi. Eng kerakligi, qo'ni qo'shnilardan umuman жалоба yo'q. Hamma zo'r inson. Qarang, tabiatni qarang shunaqa zo'rligini. Man egalari bilan gaplashib, ko'ngillariga qo'l solib, aka qo'ying, bo'lsa shu Chinozimiz yo Olmazor yo Paxtadagi akaxonlarimiz olib qolsa, sal yengilroq variant qilib bering deb pullarimizni чётко qilib qo'ydik. Yana kelib turib, astoydil olaman desangiz, kelib turib baraka qilsangiz, ozgina sunnatiga o'tib beradi. Beradi. Hech qanday muammosi yo'q. Gaz, свет, suv dokumentidan umuman muammosi yo'q. Ozgina mehr berib, buni yana ishlatsangiz bo'ladi. Dacha qilib qo'yasizmi, yo bir ikkita, uchta aka uka bo'ladigan bo'lsa, bo'lib olib uy qilsangiz ham bo'ladi. Ishoning, ayniqsa havosi ham hammadan baland turasiz. Sizga yarashadi-ku. Hammadan baland turib, bekor ham tog'larga, zominlarga borib расход qilib yursiz. Ishoning, o'sha расход ingizni mana shu yerga tiking, tog' bilan zomin o'zi keladi. Oda shefni nomidan keldim desangiz, yana o'tib beradigan joylari bor sunnatiga. Xudo xohlasa.